xudoning ismi nechta ba'zi adabiyotlarda u to'qson to'qqizta ba'zilarida bir yuz bitta deb yoziladi avvalo xudoni ismlari nechta degan savolni berishga mana shu adabiyotlarda ko'rgan narsa sabab bo'lganligidan aytib o'tmoq lozimki hadisi shariflarda alloh subhanahu va taoloning ismi to'qson to'qqizta ekanligi aytilib ularni kim yod olsa katta bir savobga maqomga erishishini ham aytilganda so'ngra o'sha to'qson to'qqizta ism sanab chiqilgan va ularni ba'zi bir kitoblarda sharh ham qilingan har bir ismni alohida kengaytirilib ma'nolari bayon qilingan holatlar ham bor hadis va hayot kitobimizda ham bu narsa bo'lgan ulamolarimiz aytadiki albatta alloh va taoloning ismlari mazkur hadisda kelgan to'qson to'qqizta ism bilan chegaralanib qolmaydi yana boshqalari ham bor hop shuning uchun to'qson to'qqizta yoki bir yuz bitta deb chegaralanib qolmaslik kerak allohni ismlari bundan boshqa borligiga ham ulamolarimiz ishora qilganlar